Vay, bu ne? Vali ve Zinura. Bu kız kim? Vay, maşina. Onun adı ne? Ne mi bu adı? Vay, nima bu kim bu qiz voy dadasi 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 qarin. ha baqirasan tinchlikmi kim bu qiz kim bu qiz ro'yxatdagi qiz kim bu zinnura kim u kimni nomida moshina tanishimni nomida iye kim u qiz bolani nomiga moshina o'tkazib berasizmi ha o'tkazib beraman chunki uni yoqtiraman voy unda man kimman tushunmayapman man hozir nima bo'lyapti -de. nima deyotganingizni bilasizmi ha ha nima hey. bo'lyapti bu nima opa yaxshimisiz Eshini shuncha taqillatdim hech kim eshitmaydi-ya. bular mashinamizni ko'chadagi jazmallarni nomiga o'tkazib berishdi ovozingni o'chir <laughs> Biz bu yerda hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb de. og'ir sharoitga ham shukr qilib yashayapmiz bular Ey, bor chiqib ket bu yerdan o'zi bu uyda mani kimdir eshitadimi hey bor chiqib ket dedim sanga kelinga unaqa qattiq gapirma e siz aralashmang bu nima deganing nima qilib qo'yganingni bilasanmi nima qilman nima qilman yomon ish qildimmi muhim bo'lib qoldi o'tkazib berdim bo'ldi shunga shunchami muhim deb o'tkazib beraveradimi qarab tur shu ayol sani chuv tushiradi yana o'n besh barovariga minusga ke kirib ketadi yaxshi bo'pti hey hech ham chuv tushirmaydi umuman tushirmaydi man u qizni judayam yaxshi bilaman sizu shunaqa deb o'ylaydigan ha yo'g'e menga ishonmayapsanmi ayol kishini makri yomon bo'ladi men ham ayol kishiman hop hozir telefon qilsa ko'tararmikan ko'taradi qil telefon qil qil telefon ko'ramiz hozir ana qo'yib qo'ydi to'xtab turing ish bilandir balki har xil holat bo'ladi bo'ldi endi u seni chopdi aksiga uni biyam... hayotida yo'qsan endi aksiga mashinani olib bo'ldi aksiga olib bu ham ko'tarmayotgan ha bo'ldi ko'tarmayaptiku endi <sighs> ko'tarmaydi chunki foydalan bo'ldi sani endi u uchun qizig'ing qolmadi bo'ldi qiling opa mashinani olgandan keyin unaqalar o'zi g'oyib bo'ladi hechham g'oyib bo'lmagan har xil holat bo'lishi mumkin hozir qibora uydadir balkim ko'ramiz uyda ham bo'lmasa kerak qaysidir hozir jazmanini oldidada e, s ey og'izga qarab gapiring hozir borib gaplashaman nega telefonini ko'tarmayotganini tushuntirib beraman sizga topolmaysan uydan ham e bo'ldi qiling bularga nima bo'lyapti tuppa tuzuk oila ya. uf g'oyim bo'lmagan bo'lsa bo'ldida ha nima gaplar sizga zo'r syurprizim bor qanaqa ekan u syurprizing Etima, etmima, etima, etmima, aytiymi aytarkanman hop bugun ziyofat mani nomimdan shu yangilikmi eng muhim yangilik hali sizni kutyapti aytsangchi tezroq manga bo'pti aytaman yusuf akani moshinalari meni nomimga o'tdi san yomonsan amallashingni bilar edim demak moshinani ham olding Mhm. to'g'ri oldim moshinani endi u odam bilan chol bilan hisob kitobim ham qolmadi xursandman u chol qilmishiga yarasha sini oldi hech hmm. nimasiz to'rtta devor ichida siqilib o'tirgandir. boshini devorga urib endi <laughs> <laughs> unisi uh, bilan mani ishim yo'q u odam bilan qilinadigan ishlar qolmadi endi tezroq shahardan ketishimiz kerak endi yangi mashinamiz bilan ikkalamiz yangi hayot boshlasak <laughs> ham bo'ladi <laughs> ha jinnivoy hali qiladigan ishlarimiz ko'p nima zakaz qildirmoqchisan давай zakaz qil Mana qornim ochib ketdi ho'p bo'laqol qara man bilan o'yin qilyaptimi bu ko'tar ko'tara qolsangchi tushunmadim ah. dadajon nima haligi ertaga o'rtalarim bilan shahar aylanishga bormoqchi edik o'shanga pul kerak edi yana qaqqa bormoqchisan shahar ko'rmaganmisan har ikki kunni birda aylantiramasanlar. har kuni aylanish qilasanlar e boshqa ishim yo'q mana, sanlardan boshqa bor ko'zimga ko'rinma hammasiga qo'shilish shart emas bir ikkitasidan qolsang hech narsa qilmaydi hmm. Toba. yosh bola narsa nimaga buni ko'tarmaydi endi Qatta yuribdi bu Qatta yuribdi bu ahmoq qiz lekin nimaga shuhratjon men nima yomonlik <sighs> qildim faqat yaxshi mehribon aqlli ayol bo'lishga harakat <gum> qildim nega meni yaxshi ko'rmaydilar Men shunchalik yomon ayolmanmi yo'q kelinoyi o'zingiz bosib oling nega unaqa deysiz siz juda ham yaxshi ayolisiz mehribon aqlli sevimli akamni ayolisiz kimnidir tasodifan yoqtirib qolish yaxshi ko'rish bu ba'zida bo'lib turadigan holat balki yo'ldan urushgandir. Ya aka assalomu alaykum yaxshi keldingmi shuhrat onasi mani kechiringlar adashib qoldim siz shunchaki adashganingiz yo'q aka siz begona bir ayol bilan adashdingiz nima desang ham haqsan durdona rostdan ham afsusdaman o'tib o'tganini o'zim bilaman vijdonim juda ham qiynalib ketdi onasi siz ko'chada maroq olib yurganingizda <Nikisen> biza bu uyda och o'tirganmiz ana o'shanda vijdoniniz qiynalmadimi mani kechir gulday oilamni qadrini bilmayman. kechira olsang kechir hozir sizni kechirsam yana aldasizchi? yana man aldanib qolamanmi man yosh bolani o'yinchog'i emasmanku xohlaganda tashlab ketasiz xohlaganda qaytib oladigan o'yinchog'iz emasmanku so'z beraman tashlab ketmayman mana ukamni -ma oldida va'da beraman sanga shuhrat san ham kechir Menga yaxshilik qilib bergan pullaringni yomon yo'llarga sarfladim hammasini asl sekinlik bilan qaytaraman aka hozir bu muhim emas muhimi tushunganingiz kenoyim bilan yarashib olsangiz bo'ldi Kinayi, siz ham kechira qoling endi avval bo'lmaganu hech qachon bunaqa narsa endi shaytonga bas kelish ham osonemasda kechirasanmi katta boshimni farzandimiz uchun oxirgi marta kechir so'z beraman mana yana aytyapman ukamni oldida boshqa bunaqa qaytarilmaydi va'da beraman ishimdan ham ajraldim hammasidan ajraldim lekin sevimli oilam yonimda shunisiga ham shukur muhimi san bo'lsang bo'ldi jigarlarim dada kel o'g'lim ho sizlar mani eng katta boyligimsizlar dada man sizni juda yaxshi ko'raman men ham seni yaxshi ko'raman o'g'lim bo'ldi endi amakilarni olib aylanib kelamiz a bor o'g'lim san ham kiyimlaringni alishtirib yes. chiq ukam san ham ayolingni bolalaringni olib olgin bir aylanib kelamiz a onasi <laughs> bo'ldi mani uyga o'tib kelay bo'lmasa xullas <laughs> kechirdingmi mayli adasi faqat oxirgisi bo'lsa kechirdim tushunganing uchun rahmat bo'pti qani san ham kiyinib chiqa qol ho hmm, oying ketib qolgani bekor bo'lpibdida hmm. mayli keyingi gal gaplasharmiz voy adam keldilar shekilli qarachi hozir hozir ey alaykum adajon vaalaykum assalom yaxshi keldizmi rahmat o'zinglar yaxshi o'tiribsizlarmi ha ammam kelgandilar e qaysanming kattanman qani qaterda ana An zalda qani yurchi zaldalar ana adam ham keldilar e opam kelibdilaryu assalomu alaykum Va alaykum assalom Tuzumsiz, yaxshi keldigizmi rahmat yaxshi keldingmi ha rahmat ishlaring yaxshimi oying qani ha ko'chaga chiqib ketdilar. ha qo'yaver ishlari bor shekilli ha yaxshi O'zingiz tuzumsiz, opa rahmat yaxshi o'zingchi ishingda nima gaplar yuribmiz sarvar o'g'lim san boraver Aha, hop shu yaxshiyu ozgina muammo chiqib turibdi a yo'g'e qanaqa muammolar ekan tinchmisan o'zi ha shu oy ishchilarga oylik berishim kerak edi sarmoya kiritolmayapman o'tib ketadi hali siqilma opa shu kelganingiz ham yaxshi bo'pibdida mabodo siz ozgina qarz berib turaolmaysizmi pochchamni ham bollaringizni ham topishi yaxshiyu daromad kelishi bilan qaytaraman voy voy yusuf hozir umuman iloji yo'q bilasan yaqinda to'y qildim bo'lganda jonim bilan berardim bilasanu sandan hech narsani ayamayman ha shunaqa deng tushunarli e aziz telefon qilyapti alo ha o'g'lim chiqyapman hozir hozir mana chiqyapman hop hop kirmaydimi uyga yo'q qaytishimda olib ketaman degandi ha mayli o'tirsangiz bo'lardi keliniz kelyapti boshqa gap choy ichardik rahmat rahmat man shoshyapman kutib turibdi mayli uka ah. ho'p ishlaringga i̇şte qara mayli ho'p salom aytib qo'yin mayli ho'p hop, hop. hozir kim assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisiz shuhratjon yaxshi keldigizmi yaxshi o'tiribsizlarmi ha rahmat oling kiring ichkariga sizlarga zo'r yangiligim bor ho'p xullas man akamni moshinalarini yana qaytadan qaytarib oldim voy buncha yaxshisizey bir tasodifani o'zimga tus sizga shuhrajo voy yaxshi qilibsizey voy kiring uyga keinglar choy ichib keting ishlarim bor edi shoshib turguvdim mana bu qo'shimcha xarajatlarga kelinayi voy xudo xolasa, akam ishlari yaxshi bo'lib ketadi voy rahmat sizga shuhratjon hali hammasini oshiq bilan qaytaramiz qaytarish uchun emas yaxshi kunlari bo'laversin mayli yaxshi kunlaringizda qaytaring Shuhratjon. yaxshi o'tiring rahmat keling bir aylanib kelin bilan o'tiramiz Xo'p, yaxshi o'tiringlar Xo'p, mayli Aqui é. Aqui é. Oh, aqui é. Evet, ma ya. Primo, e shuhrat qara vuboring hozir kel shuhrat e bu mani moshinamku qanaqa qilib bu bu aylanib o'zimga kelib qoldi qalay qaytarib oldim qanaqasiga aka shunaq bo'lib qoldi-da endi shu o'zingiz mashinangiz o'zizga nasib qilar ekan rahmat ya'ni buni san man uchun qaytarib oldingmi albatta siz uchun qaytarib oldim nima qilaman buni O'zim mashinam bor man tush ko'ryapmanmi yoki mana mana bu kalitingizni oling yaxshi kunlarinizga minib yuring rahmat ukam sog' bo'ling yaxshiyamsan borsana bo'pti ishdan chiqib ko'risharmiz aka moshinani sog'ingan bo'lsangiz kerak kiyimlaringizni alishtiringda o'zingizni moshinangizda o'zingizga o'xshab yuring aka nima deyishni ham bilmay qoldim ukam hozir sanga rosa xursand bo'ldim ukam baraka top ukam bo'pti kiyimlarinni zalashtirib chiqing Xo'p, kechki payt ko'rishamiz Xo'p, mayli ukam qulflab qo'ying Xo'p. unaqa <laughs> qila e, olmayman esiz joydami sizni Qana qilib menga ishonadi Kelamiz ikkalamiz bo'ldi-ku. ey manga qarakan Sen eplisan, eplamasang bo'lmaydi Mana sevasanmi o'zi buni unga nima aloqasi bor unda harakatingni qilur. ayolli makringdan foydalan Mashinasini qaytarib olibdi bankdagi hisob raqamiga pul tushibdi man uni deb ishdan bo'shadim bilib qolgani uchun ketdim endi man uni bu ahvolda tashlab ketolmayman ho'p manga borganim bilan ham uyiga bordim ham deylik manga ishonmasachi nima qilaman sanchi ayolli makrindan foydalan ishonmagunicha san borasan sizga osonmi shu ayolli makrin ayolli makrin uh onam qatetdanam mani ayol qilib tug'ib qo'yganlar unaqa ishlarni manga qilish qiyin bo'lishi mumkin lekin senga cho't emas birinchi cho'ntagini quritgan qiz ku baribir nechta işte qizlar bilan yurgan to'g'ri lekin uni eng nozik tarafi ham bu qizlar ho'p mayli urinib ko'raman lekin esingizdan chiqmasin hammasi sizni yaxshi ko'rganim uchun adasi mayli men ketyapman ma. ovqatingizni stol ustiga qo'yib qo'yganman yeb olarsiza bugun nechida kelasan kechki payt 5-6 oltilarga yaqin kelaman yaxshi salom aytib qo'y uydagilarga Xo'p. mayli sizlar ham yaxshi o'tiringlar mayli Selamün aleyküm. Ve aleyküm selam. Hazır, hazır, hazır. İyi. İhsan. jinniemasmisan bu yerda nima qilyapsan shunchaki sizni sog'indim bor chiq bu yerdane voy vohina qilmang yoping eshikni nima qilyapsiz ey jinnimisan bor chiqib ket bu yerdan ayolim kelib qoladi hozir ayoliniz ketdi kuzatib yubordim o'zim san qayterdan bilasan kim kelib ketishini men hamma narsani bilaman boshqa hech kim yo'qmi uyda haliyam o'sha xotinigizni deb yuribsizmi bo'ldi endi oldizga shunaqa gullar kelib turganda yerdagi tikonga qarab nima qilasiz u sen jinni bo'lib qoldingmi nimalar deyapsan uyimga kelib olib bor chiqib ket uni ustiga san mani aldading man sani umuman kechirmayman man sizni umuman aldaganim yo'q mayli sizga xuddi shu vaqtda bitta gapni aytgani keldim sizga o'chirib turing telefoningizni gapimni aytolmasam bo'lmaydi manga qarang tezgin tez ket Xo'p, o'sha siz ko'rgan narsa hech nima nimaemasdi baribir men yordamchingiz bilan shunchaki siz haqingizda gaplashdim xolos e ishonmayman sanga tushundingmi mayli ishonasizmi ishonmaysizmi bu sizga bog'liq Men rostini aytdim Men sizga yordam beraman desam siz yo'q deysiz o'shanga u bola bilan maslahatlashdim siz noto'g'ri tushundingiz. baraka topkur uyimdan chiqib ket tezroq keyin gaplashamiz voy <laughs> jonim nimaga unaqasiz Meni eshityapsizmi eshitmayman nimaga mani tushunmaysiz Menda ayb yo'q <laughs> edi Men faqat sizni yaxshi ko'raman sizdan boshqasi menga kerak emas Men yuragimda ham xayolimda ham faqat sizsiz yusuf aka Hey, man sani hali yusuf aka nima uchun qo'rqurasiz? <laughs> e jinni jinniroqmisan uyimga kelib san aldavassanmi yoki yo'qmi man qatdan bilaman <laughs> buni bilishingiz shart emas shunchaki manga oldin ishonganingizdak ishonsangiz bo'ldi mani bilasizu faqat sizni deyman sizdan boshqasi manga kerak emas qizig'i ham yo'q yusuf aka kechirdingizmi yusuf aka e bo'ldi qilgin ey ha kechirdim lekin avvalgidek emas bor ket endi bor bo'l. o'ylanib keting rahmat sizga ke. endi yana avvalgide uchrashib de? hmm? uchrashuvlar bo'ladi tezroq ket yozib yuoaman o'zim tezroq ket yo'qolib qolmaysiz a yo'q <laughs> yo'qolmayman <laughs> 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 Xo'p. <laughs> Jin <laughs> nima bu uyimga jon keladimi bu ahmoq nima qilib o'tiribsiz aka e qo'rqitib ya. abir yutal putal kelmaydimi odam degan nima qilib o'tiribsiz nima qilibman man bugun kenoying bilan gaplashdim uyga pul olib bormayotgan ekansiz kartangizga tashlab bergan shuncha pulni nima qildingiz katta pul edi ediyu nima deb atdi keling? nima och qolyotgan ekanman. yo nimadir kam deb nolyaptimi yo'q kamchiliku yo'g'u lekin hammasi ham joyida emasda o'zingiz bilasiz-ku. Ha, tushunarli demak uydagi gaplar sekin sekin ko'chaga chiqishni Hmm, qoyil shuhrat san bizani, oilaviy ishlarimizga Nima aralashmayman o'zizga keling aka ozgina Qana qilib qiynalib pul topganlaringiz esingizdan chiqdimi hozir ham qarang hali unaqa oyoqqa turib ketganingiz ham yo'qu o'sha pulga ko'p biznes qilsangiz bo'lardi bekorga ko'chada kayf safo qilib hammasini sarflamasdan ukam manga san pullarni qayega ishlatishni o'rgatma agar bergan pulingni minnat qilayotgan bo'lsang marhamat qaytarib olishing mumkin u pullaringsiz ham man ishlarimni bitiraman aka endi oilangiz o'zi xohlagan ovqatni yeyolmasa shu endi ishlarimga aralashma deganiemas u e bo'pti bor ishdan qoldirma bor ket keta qolgin menga aql o'rgatmagin man aytdim o'ziz bilas. mayli bor keta qolgin kelaman yana nega buni o'zgardi bu odam Of. ayol kishini makri yomon bo'ladida baribir shunchalik o'zgarib ketadi deb o'ylamagandim akammi endi shu desangiz sizni ko'pdan beri taniyman sizni hurmatingiz bor <laughs> hurmat qilaman ko'p narsadan xabaringiz ham bor siz tufayli yaxshi yaxshi joylarda ishlayapman lekin bitta muammo bor-da. aytishga rosa xijolat bo'lyapman aytaver nima gap nima bo'lyapti shu desangiz akangizni juda katta kredit qarzlari bor mani akam nimi ha sizni akangiz bilasiz qonun ah. hamma uchun bir xil uch <hazı> to'rt marta borib kelinoimlarni ogohlantirdim ular meni tanimaydi ham o'zingiz bilasiz lekin ertaga uydagi narsalarni musodara qilishimizga olib ketishimizga to'g'ri kelyapti qarz juda katta kreditlari to'lanmagan nima akam yaxshi yuribdilar yuribdilaru nima deyapti o'zi endi to'layman to'layman deb yo'q lekin a pullari bor edi-yu. unisini bilmadim aka har doim uyga qarz tufayli borganimda kelinoyimni har doim kayfiyati yo'q shunga achinyapman agar uydagi narsalarni musodara qilmoqchi bo'lsak mandan xafa bo'lish yo'q sizni oldingizdan o'tib qo'ydim hurmatingiz bor manga yordam bergansiz qancha sizni oldingizdan o'tib qo'yay degandim to'g'ri akamni muammolari bor lekin u darajadaligini bilganim yo'q aytgani yaxshi bo'ldi mm. E, menga qara musodara qilish kerak bo'lsa qilavergin akam bo'lsa ham ko'zlari ochiladi mm -hmm. necha marta gapirdim aytganimni qilmayapti mm. kelinnaying bilan bolalarga kelsak mana men o'zim yordam beraman lekin uyi musodara bo'layotgani yomon bo'ldida shoshmay turchi Men yana bir gaplashay aytaman senga xo'p? Xo'p, aka man iloji boricha uydagi narsalarni musodara qilaman Mashinasi bilan qolgan narsalarga tegmayman hammasi joyda turadi qo'ldan kelgancha harakat qilaman Zorash ko'zlari ochilsin bo'ldi shunchalik hurmat qilib aytganing uchun ham rahmat lekin aytganing baribir yaxshi bo'ldi ho'p aka xizmat bo'lmasa man ketay Bu ee, nersi yemiysem mi? Yok ya, İşlerim kop. Bop da. Bu arada düşkür ki, çarçamayın. Hop, yakışıydı bana. Ne ma bu otakem gel? Bitti bir tane ayol ki şu derecedeymiş anladın mı? Ah. اکه برای که از اینکه حاضر، حاضر باریت من voy yana anv kundagi bola Ochsam ochsammikan ha mayli keling ukam assalomu alaykum yaxshimisiz Sizni ha rahmat bo'ladimi keling kiring, kiring. kuring opajon biz keldik kredit bo'limidan o'tgan safar kelgandik qarzdorlik bor edi shuni to'lab qo'ying deb kelgandik ha xo'jayinimlarga aytgandim hozir yo'q ya endi opa ogohlantirib ketuvdim endi bu xizmatchilik bizani ishimiz emas majburimiz tepadan bizaga shunaqa buyruq kelgan qarzdorlikni olib ketishimiz kerak voy hozir o'zlari yo'qlaryu qanaqa bo'larkin endi bilmadim opa odamlarim bor hozir chaqiraman keladida jihozlarni olib ketadi shu voy hech narsaga tegmay turing o'zlarini chaqiring to'xtab turing hammasi yozilgan summa bor hammasiga qarab uydagi nima jihoz bo'lsa olib ketamiz xolodilnik televizor va uf mani ham tushuning o'zlari yo'qlarku hali hali kelsalar yo' opajon biza shoshyapmiz o'tgan safar ogohlantirish berib ketgandik voy man aytgundim xo'jayinimlarga ho'p deb to'lab qo'yaman deb deyotgandilar ozgina sabr qiling birinchi kun sabr qiling opa ha ubi narsa olib ketishimiz kerak voy hech -ke narsa voy yana o'zlari keldilar adasi assalomu alaykum. Va alaykum assalom yaxshimisiz yaxshimisiz adasi anavi kuni aytgandim u kreditdan deb u bu narsalarni olib ketaman deyishyapti aka qarzdorlik uzr lekin aka xizmatchilik kredit to'lamagan ekansiz shunga narsalarni olib ketmoqchi edik bilaman xabarim bor bemalol olversin olavering menga oilamni o'zi kifoya boshqa hech nima kerak emas rahmat aka tushunganingiz uchun unda aka shoshmangda mashinani kalitini topshirishingiz kerak qarzdorlik juda katta adasi lekin bu hozire aka xizmatchilik hozir bolalar kelishadi va jihozlarni olib ketamiz ozgina vaqt bersiz bo'ladi charchamanglar Uzr, opajon xizmatchilik. Xo'p, ho'p, hop. Ketishdimi? ha ketishdi hozir ekan, bolalarni olib kelar ekan mani kechir onasi ko'zim ko'r bo'lgan ekan shundoq go'zal oilam borligini bilmagan ekanman pul obro' mana shularni ukasidan ketibman adasi kechirim so'rashi shart emas hammasi joyida bu narsa mol mulk pul hamma narsa topiladi demak xafamasmisan endi moshinamiz ham yo'q bilasan a adasi biz uchun sog' salomat bo'lib yonimizda bo'lsangiz shu bizaga baxt sarvar qaterda o'g'lim qateda oshxonada choy ichayotgundi dadajon dadajon yaxshi keldizmi ishdan assalomu alaykum yaxshimisan o'g'lim ha yaxshi ertaga aylanishga boramiz hop hop rahmat dada zo'r bo'lardi qudaga shukr. mandan xafa emasmisan o'g'lim yo'q nima xafa bo'laman Siz yaxshi ko'raman-ku. rahmat sizlarga o'g'lim yuringlar ovqat tayyorlab qo'yganman Siqini yeb olinglar, yuringlar ovqat yeymizmi ha yur